Aytdim, жвачка si. Mana unimi? Gavanni. Pechenye-ku. A, bilaman, itga chekish mumkin emas deb yozib qo'yibdi. Mana nima endi? Chorsimi? Kuyovdan kelyapsiz. O'ynang, o'ynang. Kuyov jo'ralar deganimni sovg'a qilishdi. Bachkanalashma. E, men siz bilan to'g'risi mafiya o'ynagan kelganim yo'q. Qizingizni qo'lini so'rab keldim. Hop, qizimni beraman. Faqat O qo'lim bo'lasan, deng. Men unaqa jirkanch ish qilmayman. Nima deganing bu? A, sizni o'ng qo'lingiz qonga botgan, men unaqa ish qilolmayman. A, bo'lmasa chap qo'lim bo'l. A, siz u ishni chap qo'lda ham qilgansiz. Sani oting nima edi? Max ismim, amaki. Ittingni otini emas, o'zingni otingni so'rayapman. Yo'q, rostdan Max pasportda. Familiyang nima? Qurbonov. Isming bilan familiyang bir-biriga пошёл deb yuboryapti-yu. Dadam qo'yganda. Rostdan dadang qo'ygan ekan.